Bo'ri nimaga sirkda bo'lmaydi, bilasizmi? Itdan farqi yo'q, biroq qiziqmaydi chunki. Bo'ri o'shaning uchun sirkda yo'q. Mana sher kerak bo'lsa, sherni ham o'ynatib yuborishadi. Sirkda keladi, ha. Lekin bo'rini o'ynatadi. Bo'rini o'ynataladi. Prosta hech kim qiziqmaydi. It top chiqib olib o'ynatayotganga o'xshaydi-yu. Lekin bo'rini farqi yo'q, itda. Endi bo'ri misol deylik, bo'riga o'xshashroq itni qo'yib qo'yib turib, qaysi biri bo'ri desa, siz topa olmaysiz. Lekin tishlaridan unaqasidan bilsa bo'ladi. Xo'p, tishini ochib ko'rasizmi? Yo'q, mana